Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod akademiyasining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda shu Al-Obod tur operatorlik maktabida yozda bo'lgan ajoyib, bir-biridan qiziqarli bo'lgan voqealarni so'zlab berishlikni maqsad qildim. Bu har qalay shu o'zimiz hayotimizda bo'lgan voqea esdalik uchun balkim kimlargadir foydasi tegar degan umiddamiz. Avvalo bu maktabni tashkil qilinishiga kelsak, birinchi maktab g'oyasini o'ylab topishdi. Bilsangiz, bu kanal ancha paytdan beri kuzatib borayotganlar e'tibor bergan bo'lsa, kanal nomi jiddiy ravishda almashgan, ya'ni bundan avvalgi kanalimiz nomi ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha edi, keyin esa Al-Obod nomi bilan o'zgardi. Biz nom topishda asosan bir narsani e'tiborga olishimiz kerak edi, ya'ni biz tanlaydigan nom o'zimiz yashab turgan joyga to'g'ri kelishi va qandaydir o'zidan bir ma'naviy, ma'rifiy g'oyalarni ifodalay olishi kerak edi. Al-Obod esa mana shu nomiga asosiy munosib nom deb bilaman. Sababi o'zim shu Samarqand viloyati Chelak shahrida istiqomat qilaman. Bu yerni Chelak akademiyasi desak ham bo'lardi, lekin nom g'alati. O'zi aslida bu narsani hozirgi davr insonlar eshitsa butunlay boshqa narsani tushunishi mumkin. Asosiy mana shu so'zni kelib chiqish tarixiga to'xtaladigan bo'lsak, Chelakni ikki xil tur holat deb ifodalashimiz mumkin. Ya'ni qadimgi turkiy tildan tarjima qilib kelganimizda chel tol degani, ak esa joyni ifodalaydigan qo'shimcha, ya'ni chelak tol o'sadigan joy demakdir. Ikkinchi bir ma'nosi bor, chel shamol degani, ak joy, ya'ni shamol esadigan joy. Har ikkalasi ham biz yashab turgan joyni geografik, toponik jihatdan holatiga juda mos keladi. Chunki tollar topiladi shahrimizda va bu yerda yilda 365 kun bo'lsa, deyarli 260 kunlar to'xtovsiz shamol esadi. Endi buni boshqa bir tarixiy voqea bilan ham bog'lanish qismi bor. Ya'ni shu biz yashab turgan shahar dushmanlar bostirib kelayotgan vaqti shahar aholisi o'zini himoya qilish uchun, balkim u vaqtlar shahar bo'lmagandir, shu joy aholisi o'zini himoya qilish uchun chelaklab qum tashib tepalik hosil qilgan. Xuddiki buyuk ipak yo'li devori, buyuk ipak yo'g'i, unaqa emas, buyuk Xitoy devoridagidek tepalik hosil qilishgan. Shuni hisobiga nom chelak bilan qolib ketgan. Lekin biz chelak desak asosiy maqsadni bera olmaymiz. Bu yerda hech bir mantiqiy tomonlama ustunlik ko'rilmayapti. Shuning uchun bundan ham avvalgi davrga murojaat qilsak, bizning shahrimiz shu Temuriylar davrida Al-Obod nomi bilan ma'lum va mashhur bo'lgan. Bu nom hozirda ham saqlanib qolgan, xalq tilida mavjud. Ya'ni bizda seshanba kuni, seshanba oilavot kuni deymiz. Ya'ni bizga yaqin joyda yashayotganlar seshanbani oilavot deydi va bizda oilavot degan shamol ham bor. Ya'ni oilavot shamoli esadi. Oilavotni asl kelib chiqishiga, ya'ni fonetik jihatdan so'zlar o'zgarishiga e'tibor bersangiz, oilavot bu Al-Obodning o'zgargan shaklidir. Shunday qilib o'ylab shu nomni Al-Obod deb atasamchi degan fikr tug'ildi menda. Sababi Al-Obod desam biz yashaydigan hudud ham nazarda tutilgan bo'ladi. Boz ustiga yurtni obod qilish tushunchalari ham mana shu so'zda mushtarakligini bilib his qilgach shu so'zni umumiy nom sifatida oldik. Natijada birinchi gal Al-Obod badiiy tarjima maktabi tashkil topdi. Undan keyin esa Al-Obod tur operatorlik maktabini ham tashkil qildik. Sababi Al-Obod tur operatorlik maktabi nimaga kerak edi? Masalan, o'zimga kelsak,
Amir Temur deganda qat'iyatli, dovyurak, jasur, o'zini so'zini o'tkaza oladigan mohir hukmdor, o'z navbatida mehribon ota, kamtarin shogird xayolimga keladi. Mirzo Ulug'bek esa olim kishi, o'zini tuta biladigan, davlatni idora eta biladigan mehribon ota timsoliga gavdalanadi va bundan tashqari Imom al-Buxoriy, Imom Termiziy, Burxoniddin Sog'arjiy kabi kishilarni eshitganda yoki u kishilarning nomlarini eshitganda yurakda qandaydir g'urur hissi paydo bo'ladi va men o'zim hamisha mana shu insonlarga o'xshashga, mana shu insonlarga munosib nabira bo'lishga harakat qilgim keladi. Chunki bu kishilarning tarixini bilgandan keyin inson o'ziga yarasha o'rnak ola biladigan haqiqiy o'rnak bo'lishga arziydigan zotlar hisoblanishadi. Imom al-Buxoriy, Imom Termiziylar hammasi shular qatorida. Shunday ekan, kishi o'zini tarixini bilish kerak. Agarda biz o'zimiz tariximizni bilganimizda edi, qayerlardagidir Bill Gates, Mark Zuckerberg, Elon Musklarga havas qilib yurmasdik. Sababi bizni bobolarimiz o'z davrida bu kishilar yuqorida nomi qayd etilganlardan da ustun bo'lgan. Biz mana shu bobolarga havas qilishimiz va ulardek bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Shuni hisobidan Al-Obod turoperatorlik maktabini tashkil qildik. Natijada o'quvchi tarixiy haqiqatlarni bilsin, bobolari nima qilganligini bilsin va ulardek bo'lishga harakat qilsin degan ma'noda shu turoperatorlik maktabini tashkil qilganmiz. Birinchi bor sayohatimiz bahor fasliga to'g'ri kelgandi. O'quvchimiz ustoz biz ham Samarqandga sayohatga boraylik deb taklif kiritdi. Bu Eshmirodi va Lola edi. Keyin shu o'quvchimizning ko'ngli qolmasin va boshqalarni ham birga bir aylantirib kelaylikcha qani birinchi gal qanday bo'lar ekan degan o'y o'tdi va qaror qildikki, chorshanba yo payshanba kuni, yo'q, chorshanba kuniga rejalashtirgan bo'lsak, bilasiz, bahor havosi, ishonch yo'q, o'sha kuni juda kuchli yomg'ir yog'di. Yomg'ir yog'ganligi sababli havo sovib, bora olmadik. Payshanba kuni ertasiga esa qor yog'ib yubordi. Shunday qilib bizning safarimiz surilib juma kuniga to'g'ri kelgandi. Juma kuni havo biroz sovuq edi. Biz kurtkada, o'quvchilar ham kurtkada bo'lishdi. Men o'zim o'quv markazidagi darslarimni tugatib, soat 1 da shu o'zimizdagi yoshlar bog'iga kelib, barcha o'quvchini yig'ilganini ko'rib, shu yerdan bir qulovni buyurtma qildik-ku, Samarqand sari otlandik. Birinchi sayohatimiz boshlanish joyi Ruhobat maqbarasi edi. Ruhobat maqbarasidan boshlagan bo'lsa, keyin Go'ramir, keyin Registon sari otlandik. Ruhobat maqbarasida o'rnak bo'ladigan joyi Burxoniddin Sog'arjiy hazratlarining maqbaralari u joy. Bu kishi Xitoyga borib islom dinini yoyadi, yoyadilar, shunga o'xshash kishilar bo'lgan. Keyinchalik Xitoy imperatori yarim davlatimni beraman deganda Burxoniddin Sog'arjiy bu taklifni rad etadilar. Shunga qaramay, Xitoy imperatori nima bo'lsa-da bu kishi bilan yaxshi aloqa o'rnatish uchun qizini o'z nikohiga bergan. Mana shu Burxoniddin Sog'arjiydan shu narsani o'rganish mumkinki, kishini ilmi qanchalik kuchli bo'lsa, eng oliy maqomgacha yetish mumkinligi va mana shu ilmni mol dunyoga sotmaslik kerakligini o'rganishimiz mumkin. Ilk bor Burxoniddin Sog'arjiy maqbarasiga borganimizda ichkarisiga adashmasam kirganmidik, kirmaganmidik? Menimcha kirmagandik, kirmasa boshqa Go'ramir tarafga o'tib ketgandik. Registonga kelganda esa Registon haqida bor yo'g'i
kam gap aytganman, sababi o'sha Registonda bilasiz qassobning qabri bor, qassob bilan bo'lgan voqeani aytib berganman. Lekin bu joy hali ko'p tarixiy voqealarni, ko'p hikmatlarni so'zlashi meni xayolimga ham kelmagan. Keyinchalik shu sayohatimiz o'z nihoyasiga yetgandan keyin o'zim yakka kelib Registon maydonida ko'p yozuvlarga e'tibor berdik, o'rganishga harakat qildik. Sababi YouTube'da Hamsafar degan ko'rsatuv bor ekan. Hasanxon domla mana shu ko'rsatuvni olib borganlar, ya'ni o'zini shogirdlari bilan Samarqanddagi ko'plab joylarga kelib so'zlab bergan joyi bor ekan. Men ham mana shu narsalardan o'rganmoqchi bo'lib, har bir qismini ko'rib chiqdim. Registonga kelganda esa Hasanxon domlaning Registondagi yozuvlarini sharhlab berib, o'qib bergan joylari bor ekan. Shuni ko'rib, menda havas hissi uyg'ondi. Demak, men ham bu ishni davom ettirsam bo'lar ekan deya. Keyin Registon maydoniga kelib, har bir devoriy yozuvlarni barchasini suratga olib chiqdik telefonda va buni hammasini o'rganib chiqishni o'z olimizga maqsad qo'ydik. Natijada asta-sekinlikda ma'lumotlar yig'ilaverib, Registon maydoni haqida 113 betlik kitob holidagi ma'lumotlar yig'ildi. Bu narsani so'zlab bersak, kamida Registon maydoni o'ziga bir kunlar vaqt sarflar ekanmiz. Keyingi safarlarimizda esa, shu Al-Obod maktabining keyingi safarlarida biz o'quvchilar bilan birgalikda tur operatorlikni o'rganishni maqsad qilib chiqa boshladik. Buning uchun esa o'quvchilar saralab olinardi. Ya'ni kimni bilimi yaxshiroq bo'lsa, testda yaxshi natijaga erishsa va bu testimiz pullik bo'lib 8000 so'mdan yo 5000 so'mdan narxlanganda shu o'quvchilar qatnashardi, hammani puli yig'ilardi-yu, g'oliblarga mana shu pul taqsimlab berilardi. Yo'l puli bepul bo'lishi uchun, ovqat puliga yarashi uchun. Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, shu o'quvchilar testda natijaga erishib bormoqchi bo'lishsa hech qanday xarajat qilishmasdi. Sababi yig'ilgan pul hammasiga yetardi. Birinchi yil g'oliblarimiz 5ta edi. Anorboyeva Xadicha, Yo'ldoshova Nozima, Husanov Umidjon, Abdullayev Alisher va Turg'unov Dilshodlar edi. Shu 5 kishi bilan birinchi gal borgan bo'lsak, birinchi sayohatimiz Bibi xonimdan boshlaganmiz. O'sha yerda o'quvchilarga Bibi xonim maqbarasi va Bibi xonim jami masjidlari haqida ingliz tilida ma'lumotlar aytib o'rgatishga harakat qilganmiz. Albatta, bu narsa ham ijobiy ta'sir qilgan. Ular ko'p narsani o'rgandim deya o'zlari aytib qolishgan. Keyinchalik mana shu Bibi xonim maqbarasi va Bibi xonim jami masjidi haqida ingliz tilida qisqa 2 daqiqalik video olganmiz. Buni hozir e'tiboringizga havola qilaman. He gave him a child, and he owing to this happened.
he like within this place. But there is so wrong, so wrong sentences, and there is superstition. Vassal. Bibi Hanu was the first dear wife Amr Timur. She was Amr Hussain's wife. She Chinggis Khan's grandchild. Bibi Hanum mask is Bibi Hanum mask is architectural monument is in Samarkand. It is connected with of name of Amr Timur's elf's life of Bibi Hanum. It was built by dagger of Amr Timur. This word is right side in Arabic language. There is an enormous range of meanings. This word means that Allah is the greatest. Allah is the greatest pyramid. There is no God but Allah. Allah is the greatest. And all praises to Allah. In this mask, there are a lot of meaningless words like materials. Elephants died during coming Samarkand. Tuman Aga Khanaka was renovated in 1996 of anniversary of Amr Timur. Aslida mana shu qisqa metrajli filmimizni o'quvchilar bilan birga olmoqlikni niyat qildim, lekin bunday olib qarasa o'quvchilardan bir hammasi ham qolmagan ekan o'zimda, sababi ko'pchiligi prezident maktablariga o'qishga kirib ketishdi, yana boshqalari esa meni dars vaqtlarimga ularni dars vaqti to'g'ri kelmay boshqa ustida o'qishmoqda. Hozir sanoqli odam qolgan, ya'ni yozda Al-Obod turoperatorlik maktabiga a'zo bo'lgan o'quvchilardan. Shunday qilib, sayohatni Bibi xonimdan boshlaganmiz. Keyinchalik Registonga bordik, orada ovqatlanish vaqtlari bo'ldi. Shunda har bir joyga alohida e'tibor berib, tarixi bilan tanishtirib berishga harakat qilganmiz. Bu narsa natijasida o'quvchilar shu tarixiy joylar haqida, tarixiy shaxslar haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lishgan. Shundan so'ng ikkinchi gal kelishimiz o'quvchilarsiz bo'lgan. Bunda markazimizdagi bir o'qituvchi iltimos qilgandi, meni ham olib borsangiz, men ham bir tanishib kelsam, sababi o'quvchilarimni olib bormoqchiman, nimanidir o'rganayinchi deb iltimos qilganligi uchun yakshanba kuni soat 11 da yo'lga chiqqanmiz. 12 ga yetib kelgan bo'lsak, 12 dan to 5 gacha Samarqand bo'ylab shu tarixiy joylarda sayohat tashkil qilganmiz. Registon maydonida shu Registon maydoni haqida so'zlab berayotganimizda ajoyib bir voqea bo'ldi. Kirish qismida, Ulug'bek madrasasiga kirish qismida so'zlab bergan bo'lsak, bir oq kepkal oq rangli kepka kiygan kishi kuzatib turgan ekan. Men o'yladim, bu kishi shu oddiy bir sayyoh bo'lgan bo'lsa kerak. Menimcha shu gapimiz qiziqligi uchun eshitayotganmikan deb o'yladim. Ichkariga kirdim, bizni kuzatishda davom etdi. Men e'tibor berganim shu bo'ldi. Keyin u kishini o'zi aytib qoldi. O'zini tanishtirdi. Ya'ni u kishi shu joyiga boshliq ekan. Ismlari Asiddin aka, ya'ni shu yerdagi gitlarni o'zi nazoratga olar ekan. Bizga e'tibor bergani ko'p, bu yerda o'zimiz maqtash degan narsa yo'q.
maqtash uchun nima aytganimiz yo'q. Shu yerda ancha aytib qoldilar. Ya'ni men bu yerda ishlatganing gitlardan eshitmagan ma'lumotlarimni shu sendan eshitdimga yaqin gaplar aytdi. Keyinchalik mana shu yerda ishlashga rozilik bildirasanmi deganda men rostini aytsa vaqtim to'g'ri kelmasdi, sababi o'quv markazi darslarim to'liq haftada 7 kun 12 gacha bo'lsa, undan keyin men o'qishga borishim kerak. Shuni hisobiga bu taklifni rad etdim, lekin o'zim qo'ldan kelgancha shu yordam berishga nimadir kerak bo'lsa, albatta qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qildim. Shundan keyin bizga zo'r taklif berdi, menga juda yoqqanini. Shu Registonda 20 metrlik minorasi bor, ikkinchi Pisa nomi bilan ataladi. O'sha yerga chiqishni va tepadan chiqib tomosha qilishni taklif qildi. Bu narsa aslida pulda turadi, chunki bir gal kelganimizda o'quvchilar aytishganda, ustoz minoraga chiqsa bo'lar ekan, narx 30 ming ekan deganda, men o'quvchilarni shu puli ketib tugab qolmasin degan maqsadda birontasiga ortiqcha narsaga xarajat qildirmaganman, sababi bunaqa holat ko'p bo'lgan. Bilasiz, bola yaltir-yultirga, shu o'yinchoq narsalarga juda qiziqadi. Hatto hamma narsani sotib olib, ovqatlanishga ham, kechishga ham puli qolmaganlari bo'lgan. Bu narsadan yaxshiyamki chiqib ketganmiz. Bitta emas, 4-5 kishi mana shu qiliqni qilgan. 4-5 o'quvchimiz puli tugab qolgan, ovqatlanishga kelganda yaxshiyamki yonimizda ortiqcha pul bo'lgan, boshqalarda ham ortiqcha pul bo'lgan, bir-biriga to'lash orqali bu vaziyatdan chiqqanmiz. Shu minoraga chiqish narxi 30 ming deganda, men keyin o'zim so'ram, axir minoraga chiqish narxi bor-ku, nega biz tekinga chiqyapmiz deganda, ancha chiqaveringlar degan. Shunda minorani yo'lidan chiqib 20 metrlik yo 23 metr bo'lishi kerak, o'sha yerga chiqib tepadan tomosha qilganmiz. Hozir yoningizdagi yon kamerada ham mana shu manzarani namoyish bo'ladi. O'shanda tepaga chiqqanda, rostisi shu vaqtgacha tepaga chiqmay yurgan odam tepaga chiqsa juda vahima, uncha baland emas, lekin tepadan boshqacha ko'rinadi, sal qo'rqinchliroq desa ham bo'ladi. O'sha kuni minoraga tushib chiqqan bo'lsa 3 kun oyoq og'irgan, sababi tepaga chiqish, tushish zinalari bilasiz katta bo'ladi. O'sha Ulug'bek madrasasiga kelib 2-chi qavatga chiqayotganda ham buni ko'rishingiz mumkin. Balkim shu sport bilan shug'ullanmay yurganimizgami 3 kun rosa qattiq oyog'im og'irgan, lekin mazza voqealar bo'lgan, zo'r bo'lgan. Shundan keyin 2-chi safarimizda 6-tamidi, yo'q, bu oxirgisi edi. 2-chisida kimlar bilan keldiga? Yo'q, 2-chisida ham oxirgi galgisi esimda qolgan ekan, 2-chisini eslolmayman, qachon kelganmiz, qayerga borganmiz. Shu oxirgi marta kelganimizda 10 kishi bilan kelganmiz to'liq, chunki barcha o'quvchilarni olib borish kerak edi, sababi shu operatorlik maktabini imtihonda bir marta yutgan odam ikkinchi marta hech qanaqasi yutuqni qo'lga kiritmaydi. Shart shunday edi, buning natijasi barcha o'quvchi borsin degan maqsad bor edi. Oxirgi marta shu 10 kishi bilan kelganmiz, ular qattiq turib olgan, bizlar nima faqat Registonda ko'ramirni ko'raveramizmi, siz undan ko'ra shu Ulug'bek rasadxonasiga borsakchi degan taklifni bildirishgan. Shundan keyin o'quvchilar bilan davet yo'liga kelganimizda, davetchisiga kelganimizda 99 avtobusni rosa kutganmiz, sababi 99-chi avtobus Ulug'bek rasadxonasiga olib borardi-yu, lekin 99-chi avtobus kelmaganligi uchun biz yangi bozorga ketish yo'liga tushib qolib, bu yog'igacha piyoda ketganmiz. Taxminan 2 kilometr yo 2,5 kilometrlik masofa bor. Ya'ni kun issiq, soat 10 atrofi, yoz bo'lgandan keyin kun issiq bo'ladi. O'quvchilar
To'g'ri, borishimiz kerak bo'lgan manzilga bormasak bo'lmasdi. Bular ko'ngliga ham qarab bo'lmas, sababi agar rasadxonadan o'zgartirib yana orqaga qaytay desak, shuncha masofa bor. Shuning uchun indamasib piyoda ketganmiz. Ulug'bek rasadxonasiga yetib borgandan keyin bu yerda ham asosiy ishimiz shu tanishtirib berish, o'quvchilarga ingliz tilida so'zlab berishga harakat qilish uchun o'rgatish bo'lgan. Natijada boshqa insonlarni ham e'tiborini tortganmiz. Shunda Surxondaryolik yo Qashqadaryolik onaxonlar, otaxonlar bizga e'tiborini qaratishgan, shu o'quvchilarni duo qilishgan. Keyinchalik shu rasadxonaning tepasiga chiqqanimizda men o'zim ancha paytdan beri izlab yurayotgan bir kishini topdim, ya'ni uchratdim. Ustoz edi. Biz men uchun ustozdek bo'ladi, sababi men u kishidan aniq ma'lumotni bilib olmoqchi edim, sababi Ulug'bek Mirzo bilan Abdulatif o'rtasidagi mojaro haqida aniq tarixiy fakt kerak edi. Shu sayohat sabab men bu kishini uchratib shu masalaga oydinlik kiritib oldim. Bu haqda bilmoqchi bo'lsangiz, shu Ulug'bek madrasasiga doir tayyorlangan videolarni hammasini ko'rib chiqishingiz mumkin. Bu yerda sayohat qilib, keyin Xo'ja Doniyorga borganmiz. Xo'ja Doniyorda ham aylanib sayohat qilib chiqib, tarixini bilib, o'rtada o'zimizni o'quvchilardan tashqari Turkiyadan kelgan shu sayohatchilarga ham shu joy tarixi haqida tanishtirib berganmiz. Toshkentliklar rahmat aytishgan. Shundan keyin pastga tushganda Siyob arig'i bor. Nomi Siyob arig'i edi yoki boshqa ham bo'lishi mumkin. O'sha yerdagi ko'prikda turib olib ajoyib fikr kelgan, o'quvchilarga shart qo'yganman. Ya'ni qanday shart? Hozir video olamiz. Videoga har bir kishi onasini yaxshi ko'rishini aytish kerak degan shart qo'ydik. O'quvchilarni hech qaysi bu narsaga unamadi, sababi bu narsa oyijon sizni yaxshi ko'raman deb aytish ko'pchilik uchun o'zingiz ham bilasiz, qiyin masala. Shunda o'quvchilar o'ynamaganki, ustoz birinchi siz boshlab yursangizchi deb aytmagani yaxshi bo'lgan, sababi o'quvchilarni oldida men uchun ham g'alati bu narsani aytish. Bir o'quvchimiz rozilik bildirgan, ya'ni Ravshanov Aslanbek. Buni videosini hozir birgalikda sizlar bilan tomosha qilamiz. Ravshanov Aslanbek shu onasini yaxshi ko'rishini aytgan, oxirida ko'ngli bo'shab ketib yig'lagan joylari bor, lekin haqiqatda zo'r, boshqalarga o'rnak bo'lsa arziydigan, o'sha fikrini uyalmasdan ayta oladigan mart yigit Aslanbek. Juda meni erkatoyimda 5-sinf yigitcha mana shu vazifani bajara olgan, ya'ni onasiga yaxshi ko'rishini ayta oldi. Buni videosini hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Shundan keyin o'quvchilarni hammasini uyiga kuzatib qo'yib, yana bir gal kelish uchun o'ylay boshladim. O'rtada
şu yukarıda aytdim, aslında aka bilan tanishib qoldim deb. Shu kishi menga aytdi, ingliz tilda shu Ulug'bek madrasasi haqida maqola yozib ber deb. Bu ishga kirishib, maqola yozishni shanba kuni tugatgan bo'lsak, keyin menda fikr uyg'ondi, mana shu ingliz tilda yozilgan maqolani tayyor o'zini va boshqa ma'lumotlarni qo'shib, yana ham to'ldirgan holatda o'quvchilarga taqdim qilsak, mana shu narsaga qiziqqanlar, ya'ni ingliz tilida gidlik qilmoqchi bo'lgan o'quvchilar ne boshqa safar yana bir gal Registon maydoniga safar uyushtirsak degan reja paydo bo'ldi. Natijada bu imtihonda 6 ta yoki 7 ta kishi qatnashdi. Shu o'z xohishi bilan ingliz tilida gidlik qilmoqchi bo'lganlar. Ular ma'lumotni yodlashdi, sababi tarixiy ma'lumotni yodlamasa bo'lmaydi, chunki o'zim ham biron bir joy haqida gapirmoqchi bo'lsam, yodlangan ma'lumotlar asosida gapiraman, sababi sanalar, yillar, tarixiy shaxslar bular haqida ma'lumot berish uchun kishi yodlamasa bo'lmaydi. Shunday qilib o'quvchilarimiz ham o'zbek tilida ham ingliz tilida ma'lumotni yodlashdi va biz yana yakshanba kuni safar qildik, chunki men yakshanba kunlari asosan bo'sh bo'lardim. Safarimiz shu Registon maydoniga bo'ldi, chunki asosiy ma'lumot Registon maydoni haqida edi. O'sha kuni ularda shu boshqalar bilan bo'lgan muloqot, munosabatni yaxshilash, kishilarni so'zlashiga e'tibor berishini oshirish uchun, ya'ni ingliz tilida so'zlashini oshirish maqsadida mana shu narsani tashkil qilganmiz. Bu sayohatimizda biz bilan ko'plab o'quvchilar birga bo'lishdi va men ularga kutib o'tirmadim, chunki shart qo'ydim, o'zbek bo'ladimi, xoh ingliz bo'ladimi, bepul mana shu joy haqida, tarix haqida so'zlab berasan deb shart qo'ydim. Bu narsani o'quvchilar juda yaxshi eplashdi. Biz hindlarga, italyanlarga gidlik qildik. Men ishtirok etmadim, o'quvchilar ishtirok etishdi, sababi bilsin O'zbekistondan yana shunday bir buyuk zotlar chiqishi kerakligini va o'zbek yoshlari ingliz tilida bemalol xatolarsiz gapira olishligini va tarixini zo'r biladi degan tushuncha paydo bo'lishligi uchun xorijliklarga kitlik qildik. Bundan tashqari o'zbek sayyohlariga ham o'quvchilarimiz kitlik qilishdi, o'zlari aytib qolishdi, ya'ni oxirida chunki shart qo'yilgan bepul kitlik qilasan deb, chunki halatdan pulga ko'niktirish bo'lmaydi bolani. Shunda o'zimizdagi otaxonlar, onaxonlar o'quvchilarimizga duo qilgan ekanlar. Mana shu tarixni so'zlab ber, tarixni so'zlab bergani va bepul xizmat ko'rsatgani. Biz bu narsa uchun aslidan akadan ruxsat olganik, sababi bilasiz. Shunday qoidasi bor, ya'ni gidlar sertifikati bo'lmasa so'zlamaydi, so'zlashga haqqi ham yo'q. Biz shunchaki ruxsat oldik. O'quvchilar o'zini bilgan narsasini so'zlash uchun, shu kelgan turistlar bilan muloqotda bo'lish uchun. Natijasi yaxshi ish berdi. O'quvchilar ko'p narsani o'rganishdi. Shunday qilib, Al-Obod turoperatorlik maktabini so'nggi shu safari ham o'z nihoyasiga yetdi. Bundan keyin ham kelganmiz-u, lekin Al-Obod nomi bilan kelmaganmiz. Sababi shunchaki boshqa guruh o'quvchilarini ham aylantirish uchun olib kelganman. Eng oxirgisi mana shunda bo'lganda o'quvchilar shu yerda shu ingliz tilini tanishtirib berishni joyiga qo'yib do'ndirishgan desa ham bo'ladi. Buni videosini yana e'tiboringizga havola qilamiz. Ikkita video olingan bu yerda hindlar bilan bo'lgan holatni videoga olingan bo'ldi, qolganini videolashtirmaganmiz, sababi o'zim ham mana shu jarayonga berilib qiziqib ketib video olishni e'tibordan chetda qoldirganmiz, albatta baribir xotirada qolgan. All the course and subjects and textbooks you need to do the lesson were in Arabic. The first students were demanded to learn
Arabic to understand what the teacher. I have to read the lesson supposed to render us. The process of the lesson. As for the subjects in the era of Shahidan, the monuments in Samarkand, there was Abraham Tavgachan Madrasa, ranked as one of the most ancient madrasa in the century 11 and 12. And according to the information given by Ahmad Nasafi, he said he wanted to continue his study in the next level, in the most ancient madrasa, in the Guzar of Amir. He wrote a book. He studied there and wrote a special car book while working there. In this book, Ahmad Nasafi gave the list, including the name of 50 subjects. On the first floor, on the second floor, they are occupied with students and research projects. The left door and the right door. The left and the right door. Enter the right door to achieve their aims at any time in terms of this tradition or this time. Meanwhile, 100 students all over the world studied in the madrasa. They were divided into including 15 students each. Lessons were run by high qualified teacher Maulana Muhammad Awafi. Eylülning ilk haftasi edi. Bir akamiz bilan uchrashdik. Ismlari Ozod. Men bu kishidan ancha paytdan beri qochib yurgandim. Sababi menga va'da berganda sizni qachondir bo'lsa ham ushlab olib, aniq mehmon qilaman degani. Men bu kishini xarajatga qo'ymayin, shu ko'pga tushirib yubormayin deb uncha yaqinlashmayotgandim. Biron bir joylarga o'tirishga borish kerak bo'lsa, o'zimni olib qochib yurardim. Lekin shunday vaqti bo'ldi, menga aytib qoldi, bunda yuring birga Samarqandni aylanamiz deb qoldi. Undan oldin ovqatlanib olishimiz kerak edi. Ikkalamiz birga ovqatlandik, lekin qo'yarda qo'ymay narxini, o'sha to'lanayotgan summani o'zim to'layman deb turib oldi. Boshqa narsalar uchun ham o'zim to'layman, men yonimdan to'layman, endi xafa bo'lmaysiz. Men to'lashim kerak degan narsalar aytdi. Shundan keyin biz yana Registon maydoniga bordik. Registon maydoniga borganimizdan keyin ichkari kirayotganimizda Asiddin akani o'zi chaqirib qoldilar. Shunda chaqirgan boisi kunduzi Registonda ilk xalqqa shu ehson osh tarqatilgan ekan, mana shu oshdan sizlar ham yeb ketinglar dedi-yu, lekin biz o'zimiz osh yeb bo'lgandik, bu taklifni rad etdik. Shu paytda bir qiziq voqea bo'ldi. O'sha yerdagi git ayol aytib qoldi, men bu yigitni taniyman. Qachon qarama, men shu turistlarni olib borib tanishtirib bermoqchi bo'lsam, ko'p o'quvchilari bilan birgalikda yo'lni to'sib oladi dedi. To'g'ri, shunaqa odatim bor edi, sababi kun issiq, yoz, quyoshda turg'izib bo'lmasdi o'quvchilarni, sababi quyosh urushi bor. Shuni hisobiga men soya joydan o'quvchilar joylashtirardim. To'g'ri, soni ko'p edi. Men bu narsani e'tiborga olmagan ekanman. Eng qizig'i bizni, ya'ni shu Al-Obod turoperatorlarini ancha kuzatishgan.
ya'ni Go'ra Amirda ham, Ruhobodda ham doimo diqqat markazida bo'lgan ekamiz-ku, meni o'zim sezmagan ekanman. Shunday qilib, bizni ancha kuzatishgan, biz aytgan ma'lumotlarni tinglashgan, e'tibor berishgan va o'sha Rejiston ichida ishlaydigan bir kishi, bir akamiz aytib qoldilar, keyin men bu yigit aytgan ma'lumotni tekshirib olish uchun o'sha tarixni yaxshi biladigan kishidan so'rab ko'rdim. Demak, biz aytdikki, sen aytgan gap aniq tarixiy fakt ekan, men buni bilmas ekanman, o'zim uchun qimmatli ma'lumot oldim dedi. Shu tariqa aslidan aka ham bizni ancha kuzatgan, chunki o'za bilan birinchi marta uchrashganimizda ham aytdi, seni shu yerda ko'rganman, ingliz tilida so'z aytganingda, keyin boshqa holatlarda ham ko'p kuzatib yuruvdim, mana bugun endi aniq ushladim, gaplashib olmasak bo'lmaydi dedi. Va boshqalar ham aytishdi, bir gal britaniyaliklarga kitlik qilgandim, shu narsalargacha e'tibor berganiga hayron qoldim. Demak, bizni qilayotgan ishimiz boshqalarni e'tiboridan chetda emas. Bu yil birinchi marta tajriba tariqasida boshlangan bo'lsa, endi kelgusi yillardan yanada mana shu maktabimizni rivojlantirishga harakat qilishimiz kerak. Va bu narsani avval boshda aytganimizdek, virtual olamdan real hayotga asl maktab holida shakllantira olsak, bu biz uchun katta yutuq bo'ladi albatta. So'nggi so'z o'rinda bir ajib bo'lgan voqeani aytib bermoqchiman. Usmoniylar imperiyasining yorqin vakili, Qonuniy Sulaymon nomi bilan tanilgan shaxsni barchamiz bilsak kerak. Muhtasham 100 yil seriali ham mana shu tarixiy shaxs haqida. Sultan Sulaymon shu o'ziga qo'shni bo'lgan Fransiyadagi bir ish yoqmaganligi uchun, ya'ni qaysi ish edi? Fransuzlarda erkak va ayol bazmlarda birga raqs tushardi. Shunda Sultan Sulaymon meni xalqimga ham bu illat oralamasin deb fransuzlarga shart qo'yadi. Mana shu ishingni bas qilsang qilding, yo'qsa butun mamlakating yer bilan bitta qilaman deb. Shunda fransuzlar qo'rqqanidan bu ishga barham beradi, ya'ni yigit bilan qizni birga raqs tushishini bekor qiladi va hatto 100 yilgacha ham bu ishni takrorlamagan Usmoniylardan qo'rqqanligi uchun. Oradan vaqtlar o'tdi. Usmoniylar imperiyasi zavolga yuz tutdi. O'rniga Mustafa Kamol Otaturk keldi. Shunda Turkiyada go'zallik musobaqasi tashkil qilinadi. Go'zallik musobaqasini hakamlari yahudiylar, shu evreylar edi. Shu go'zallik musobaqasida birinchi o'rinni turk qiziga berishgan. Sahnada turk qiziga yutuqni topshira turib, hakamlarning biri, yahudiy millatiga mansub hakamlarning biri shunday dedi. O'tmishda Sultan Sulaymon fransuzlarga raqsni man etdi. Mana bugun esa Sultan Sulaymonning nabirasi yarim yalang'och holda sahnada o'zini go'zalligini ko'z qilib turibdi. Biz maqsadimizga erishdik. Biz ko'zlagan niyatimizni amalga oshira oldik degan gaplarni aytadi. Bu narsa biz uchun o'ta og'ir, sababi Turkiy qavm deganda xalqlarni nazarda bir buyuk davlat tuza olgan shaxslar namoyon bo'ladi. Bizdan ko'pchilikni qasdi bor. Xitoyni ham, Rossiyani ham, Yevropani ham, Arab ulkasini ham yoqtirmagan tomoni bor. Chunki bizni, ya'ni Turkiy qavmni ko'pchiligi xushlashmaydi. Hatto Xitoylarda bir maqol bor, yer yuzi birlashsa birlashsin, turk birlashmasin deydi. Mana biz oxiri xor bo'ldik. Usmoniylar imperiyasi quladi, o'rniga nabiralarini mana shuni yarim yalang'och qoldi deya haqorat qildi. Bizga kelganda aytishmaydimi?
bizni ülkelerini istilo qilgan, bizni ülkelerini boshqargan Amir Temur avlodlari mana bizda xizmat qilib yuribdi. Qul kabi degan gaplar biz uchun og'ir. Masalan, men ko'tara olmayman. Amerikaga borib, mana green kartta o'ynab bunday qora ishlarni qilish kerak bo'lsa, men sira ham bormayman. Chunki g'ururim yo'l qo'ymaydi. Men o'zbekman, men turkiyman. Meni bobolarim qilgan ishni oldida men chetga borib bunaqa nojo'ya ishlar qilish xohlamayman. Aksincha, o'z yurtimni yanada dovrug'ini yoyishga, yanada oldingi davrda bo'lganidek, hozirgi davrda ham bizdan buyuklar chiqadi degan narsani isbotlab bera olishimiz kerak. O'zbek deganda qayerdagi bir xizmat qiladigan, qora ishni qiladigan odam tushunilmasligi kerak. Nima Amir Temur avlodlar Rossiyaga borib xizmat qilsin? To'g'ri, majburdir, lekin mana bu yerda g'urur degan narsa bor. Imkonni qilsa, hammasini shu yerda ham eplasa bo'ladi. Azizlar, men noto'g'ri tushunmasingizni so'rayman. Nima bo'lganda ham biz o'qishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. Ilm najot. Mana shu holatdan chiqib ketishimiz uchun bizga ilm kerak. Hamisha shu ilmni orqasidan qo'yishimiz shart. Sababi Sherdor madrasasiga borsangiz ham yuqori qismida ramziy belgilar bor. O'sha yerda shunday ma'no chiqadi, bizning kuchga, quvvatga to'lgan yoshlarimiz ilmni ortidan quvadi, ustozini ko'klarga ko'tarib, yuksakka ko'tarib. Hozircha aksi ustozlar hurmat qilinmaydi. Hozir asta-sekin yaxshilanyapti, lekin bu narsa uchun ham ancha vaqt kerak. Ilmni orqasidan quvmasak bo'lmaydi. Ko'pchilikning xayolida men o'qimasam ham tijorat bilan ancha o'zimni eplab olaman deydi. Lekin e'tibor beramiz. Sifatli tijorat uchun ham bilim kerak. Binolarni yaxshi qura bilish uchun ham bilim kerak. Nimaiki ishda bo'lmasin, bilim kerak. Bilimsiz inson hech narsaga erishmaydi. So'nggi so'zimiz shundan iborat edi. Al-Obod akademiyasi albatta mana shu ish uchun, ilmni yoyish uchun hamisha harakat qiladi. Bu narsa uchun qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Hali jamoa yig'ish uchun yig'ishimiz kerak, sababi Al-Obodda faqat bir kishi bor hozircha. O'quvchilarimiz bor u, ularga hali ular hali o'qish kerak. O'qib bo'lgandan keyin esa bir butun bir jamoa bo'lamiz deb o'ylayman albatta. Agar kimlargadir so'zimiz og'ir kelgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Va kimlargadir foydasi yetgan bo'lsa, buning uchun xursandmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.